Siz shukronalikni to'g'ri yozishni bilasizmi? Men shukronalikni juda ko'p xatolar bilan yozganman va qarzga tushib, pulsizlik, kasallik holatlariga duch kelib, hattoki ishdan ham haydalganman. Bunday o'ylab qarasam, men shukronalikni juda ko'p xatolar bilan yozar ekanman. Shukronalikni to'g'ri yozish boshlaganimdan so'ng, katta natijalarga erishganman. Keling, men sizga hozir ishtirokchilarim natijalarini ko'rsataman. Eng asosiysi 9-11 yil davomida ichkilikka berilib ketgan erkaklar ichkilikni tashlab, joy namozga yo'l olib, umra safarlariga borishgan. Ikki aka-uka Amerikadagi qamoqda bo'lgan. Bir kechaning o'zidayoq faqat shukronalik orqali qamoqdan chiqishgan. Undan tashqari katta-katta kasalliklar tuzalgan. Yurak parogi, mioma yoki saxar kasalliklaridan ishtirokchilarimiz xalos bo'lishgan. Bir yillab olayotgan 90 million so'm qarzlarini qaytarib olishgan. Bunday natijalar juda ham ko'p. Hozir esimga kelganicha ayta oldim. Agar siz ham shukronalikni to'g'ri yozishni xohlasangiz, bir oy davomida shukronaligingiz operatorlar tomonidan har kuni nazorat ostida tekshirilishini xohlasangiz, undan tashqari yana qo'shimcha mavzularni ham izlashtirib, hayotingizning yangi sahifasini boshlamoqchi bo'lsangiz, hozirroq bizning kursimizga yoziling va 20 apreldan boshlanadigan shukronalik kursimizda ishtirok eting.